Ozodbekni tinch qo'yinglar. U davlatning haqqiga xiyonat qiladigan odam emas. Yulduz Usmonova Ozodbek Nazarbekov atrofidagi gap-so'zlarga munosabat bildirdi. Sizlarimiz, assalomu alaykum. Hamma-hammalaringizga qisqa bir murojaat bilan chiqishga majbur bo'ldim. Hozir ozgina uzun yaqin quloqlar aytishdi. Internetga o'zim kiraveraman. Aniq bir narsa bilmayman, lekin yana Ozodbek Nazarbekovga ataka bo'layotganini eshitib, hozir bir ozgina jonim siqilana qildi. O'zim san'atkormanda, o'zim mashaqchiman. Azizlarimiz, Ozodbek Nazarbekov davlatga kelishdan oldin qorni to'q, xalqni sevilgan hofiz edi. Yaxshigina puli kelib turardi. O'ziga tinch edi. Xursand bo'lib, xo'p deb bordi. Shu o'tirgandan beri boshi g'alvadan chiqmaydi. Bir yoqdan men cho'qiyman, uni sen buni qila olmayapsan, bunisini qila olmayapsan deb. Bir yoqdan boshqasi cho'qiydi, mayli, endi ish bo'yicha bo'ladi-yu, lekin bu haligi uni davlatda o'tirib bir narsasini yeb qo'yganiga hech aqlim yetmaydi. Noto'g'ri narsa bu. U haligi gaday hech nimasi yo'q kelib, davlatda o'tirib olib, ninada teshib olib yeydiganlar bor, yo'q emas. Esa atrofi yishi mumkin. O'zi yemaydi. Va bundan oldingilar o'tirib, endi familiya aytmayman, menda ham ja anaqa bagaj katta. Bilaman, davlatimizga kerak bo'lsa hammasi nuqta vergulgacha biladi. Bilmaganmas, bilgan 16-chi, 15-chi, 14-chi yillarda kim nima ochgan. Endi eslaringa tushdimi? Va noto'g'ri informatsiya berilyapti. Masalan, deylik, u bola agar u firmadan pul qiladigan bo'lsa, siz buni hech qachon agar davlatda zloupotreblyatsiya qilib, suiiste'mol qilib, agar qilganda edi joyini, siz bilmasdingiz bugungi kunda bunaqa firma borligini ham agar. To'lamaganmas. To'lagan, bilmagandir, boshqa qilgandir. Bir narsasi bor. Lekin uni gadaydan keldi-yu odam bo'ldi degan unaqa emas. Undan yaxshi yashardi. Hozir ministr bo'lgandan beri bechora o'sha kasbim o'sa shim. Oldingidagi olibtachilik yo'q, olagan firmadan kiyinish yo'q. E'tibor qilyapsizlarmi? O'shaning uchun ham men aytmoqchi bo'lganim, eng minnatdor bo'lmaydigan ishga xursand bo'lib boruvdim. Ozodbek bechora hozir eshitib, na bir kulishimni, na yig'lashimni bilmay turibman. Ozodbek ukamiz, hech xafa bo'lmay o'tiring. Bu narsalar hammasi joyiga tushib ketadi. Tuhmat qilmanglar. İşte kamchiliklar bo'ladi. Keragida menmi? Ha. Bir joyini yaxshi ko'raman, bir joyini yaxshi ko'rmayman. Cho'qiyman men ham. Lekin to'g'risini aytish kerak. Bu bola o'ziga to'q bola edi. Xalqni yaxshi ko'rgan bir hofiz edi. Qattan ham keldi, boshi balodan chiqmay. Hamma endi bu tuhmatda endi bu. Bu bola qiladigan bo'lsa aytib deb qiladi. Lekin davlatda firmasi bo'lsa xursand bo'linglar. Demak, poraga ehtiyoji yo'q firmasi bo'lsa. Lekin o'sha bir qanaqadir bir nedorozumeniya bor o'sha yerda. Bilib-bilmay Allohdan qo'rqaylik, tuhmat qilmaylik. Men ham o'shaning uchun ham tinchgina o'sha xalqni xizmatkori bo'lib, oyoqlarim tagida changi yutib ishlab yuribman, men roziman. Lekin Ozodbekni dilini ortib qo'ymaylik, qaysi ma'nodaki, u ham bir minister bo'lib ishlab o'tirib, hamma cho'qiydi, tepa ham cho'qiydi uni. U oson emas edi o'tirib ishlash. Bitta biz cho'qsak, siz cho'qsiz kim ishlaydi? Shuncha o'g'irlagan odamni bittasini ham cho'qilmadi de. Men taniydigan odamlar o'lib ham ketdi. Lekin hech kim tegmadi. Lekin shu bugun shu ministrni joyi kerak bo'lib qoldi shekilli. Azizlarim, Allohdan qo'rqaylik, bir-birimizga tuhmat qilmaylik. Я вас всех люблю. Берегите себя. Hammani yostig'i tinch bo'lsin, uyi tinch bo'lsin, sog'lig'i butun bo'lsin. Allohga amonat.